Demek Milham Barjum ilçam? Uçamam mı? Tat kurim. Siz özünüzden vardan bırak hissedersiz. Barjumi, Priksu, Gruzya afsanası. Dede, tinçli mi? Ha, tinçli kızım. Nega hayali joydamiz? Çünkü bugün Kamolga suiqasd qilgan bolalarning sudi bo'ladi. Dutorni o'g'irlab ketgan odam Shotmo ekanligi aniq bo'ldi. Albatta. Lekin uni o'zini ham, Dutorni ham topolmadik. Shotmon, Shotmon. Men u ko'ppakka ishonsam, u meni eng nozik joyimga zarba berdi. Qanaq qilib tuzni yeb tuzilg'izga tufurish mumkin, ha? Maraz. Endi bunday qilamiz. Mana bu dori sizga. Uni nima qilish sizni vijdoningizga havola. Sizni qizingiz men qo'limda. O'zingiz bosing, aka. Agar qizingizni sog'-salomat ko'rishni xohlasangiz, men aytganimni qilishga majbursiz. Agar mabodo menga qo'lingiz uch tekkudek bo'ladigan bo'lsa, bilasiz, men buni shunchaki qoldirmayman. Alo. Alo. Dilnoza ketib qolmadingizmi hali? Men endi klinikadan chiqdim. Balki boshqa kuni ko'risharmiz. Yo'q, Dilnoza. Men kelib qoldim. Uzr, uydan chiqishim qiyin bo'lib qoldi. Hozir 2 daqiqada o'sha yerda bo'laman. Xo'p, mayli, kelavering. Klinikaning ko'chasida bo'laman. Aha. Men tashqariga chiqib bo'ldim. Bo'pti, xo'p. Kelib qoldim. Xo'p. Va alaykum assalom. Dilnoza, qalaysiz? Yaxshi, rahmat. Mana disk. Bu o'sha video saqlangan diskmi? Xuddi o'zi. Endi xursandmisiz?
Bo'ldi, endi bu yog'iga javlon bizni tinch qo'yadi. Videoni uni telefonidan ham o'chirdim. Xursandman. Endi ko'nglim sal joyiga tushdi. Sizga rahmat. Lekin diskni qanday oldingiz? U yog'iga qiziqmayman. Lekin uni siz bilan ko'rishtira olmadim-da. Ammo yaxshigina haqqini oldi. Yaxshigina kaltagam yeb oldi. Bir tomonda uni ko'rmaganim ham yaxshi bo'pti. Men unga gapirganim bilan o'zgaradigan odam emas. Mayli, eng muhimi material qo'limizda. Nima, siz buni hozir olib kelyapsizmi? Shuning uchun kech qoldingizmi? Yo'q, bularni kecha olgandim. Uydan chiqishim ozgina qiyin bo'lib ketdi. Dadam negadir oxirgi payt juda ham ko'p tergayaptilar. Qayerga ketyapsan, nima qilyapsan? Bizni bunaqa uchrashib yurganimizni otalarimiz ko'rsa, yana janjal boshlanishidan qo'rqayapman. Dilnoza, siz qo'rqmang, hammasi yaxshi bo'ladi. Dilnoza qani beringchi. Hamma narsaga sabab bo'lgan mana shu diskni hozir sindiramiz. Xursandmisiz? Mana. Ana endi qutuldik. Qani, endi ketdikmi? Qayoqqa? Men sizni bir joyga olib boraman. Faqat yo'q demang, iltimos. Mayli. Qani o'tiring. Rahmat. Alo. Alo. Baxtiyor, yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Nima gap otabi? Qayerdasan? Ishdaman, nima gap? Baxtiyor. Sen bilan ko'rishib olmasak bo'lmaydi. Tinchlikmi? Kafega kelgin. Senda gapim bor. Bo'pti, xo'p. Yaxshimisan, Baxtiyor? Yaxshi, rahmat. Kel, o'tir. Nimaga chaqirding? Baxtiyor. Seni chaqirtirganim sababi o'rtamizda o'tgan gina kudratni bir tomonlama hal qilib olish. Otabek, yana o'sha mavzumi? Biz sen bilan bu mavzuni yopganmiz. To'g'ri. Biz sen bilan bu mavzuni o'zaro yopganmiz. Lekin farzandlarimiz uchun hali bu mavzu yopilmaganga o'xshayapti. Bu bilan nima demoqchisan?
Hozir qizing qayerda? Klinikada. Sen shunaqa deb o'ylaysan. Tushunmadim. Hozir o'g'lim va qizing parkda. Qanaqasiga? Baxtiyor. Shoshma do'stim. Asabiylashma. Men ham boshida senga o'xshab asabiylashdim. Lekin bilasan meni nima to'xtatib qoldi? Men bugun o'g'lim bilan seni qizingni birga ko'rdim. Meni to'xtatib qolgan his-tuyg'u ularni birga baxtli ekanligi. Bir paytlar men o'zim ham ularni birga bo'lishini juda ham xohlagandim. Esingdami? Do'ston. Agar ikki yosh birga bo'lib baxtli yashasa, bir yolg'on uydirma tufayli ularni baxtiga qarshilik qilishimiz qanchalik bo'ri? Otabek, men ham gapni ochig'ini aytsam, seni juda hurmat qilaman. Lekin o'sha paytda anov maraz avazni yolg'on uydirmasi tufayli o'sha yolg'on videoni ko'rganimda dunyo ko'zimga qorong'u bo'lib ketdi. Sen meni o'rnimda bo'lganingda nima ish qilarding? Baxtiyor, men seni to'g'ri tushunaman. O'sha paytda seni o'rningda men bo'lganimda ham shu ishni qilgan bo'lardim. Unda kechir meni, do'stim. Unda nima qilamiz? Oldingidek ovqatlanamizmi? Mayli. Ofitsiant. Kiring. Mumkin. Kes olur. Nega buncha tushkunlik kayfiyatdasan? Davronning taqdiri nima bo'ldi? Davronga yaxshigina siroq berishdi. Nima ham deyishga hayronman. Ustoz. Men arizamni yozgani keldim. Tushunmadim. Nega unaqa deyapsan? To'g'ri, do'sting qamaldi. Unga yordam bera olmayotganingga vijdoning qiynalayotgandir. Lekin qo'lingdan nima ham kelardi? Yoki nima? Dorini isbot sifatida ko'rsatdingmi sudda? Yo'q, ustoz. Dorini yashirdim. Lekin baribir Davronni qamashdi. Meni qiynayotgan narsa, men doktor bo'la turib jinoyatni yashirdim, ustoz. O'shaning uchun ham hozir ishni davom ettira olmayman. Sabr. Men seni holatingni tushunib turibman. Lekin qaror chiqarishga shoshilma. Tushunaman. Hozir depressiyadasan. Vaqt o'tib, hammasi izga tushib ketadi. Hech qanaqa ariza yozish degan gap yo'q. Yo, ustoz. Qarorim qat'iy. Men o'z kasbimga xiyonat qildim. Ortiq bu ishni davom ettira olmayman. O'shaning uchun iltimos sizdan. Fikrimdan qaytarishga urinmang. Sabr. Bir narsani hech qachon esingdan chiqarma. Men seni haydayotganim yo'q. Agar vaqt o'tib, o'z fikring o'zgarsa, har doim eshigim sen uchun ochiq. Ustoz, bergan barcha bilimlaringizga, hayotiy tajribalaringizga rozi bo'ling.
Eh, sabır, sabır. O zaman iki de işangen şagırtım var idi. Bugün ilk kelesinden hem ayrıladığım buldum. Ustaz, doğru çünün fakat. Namayan derdim. Mardon aka men. Aka yaxshimisiz? Qayerda yuribsan? Ishlarim bilan yuruvdim. Tinchlikmi aka? Qanaqasiga tinchlik bo'lsin. Menga yordaming kerak, Sultan. Arslonni qaytarishimiz kerak. Javlon sen bilan hozir ko'rishga tayyor. Shuning uchun menga Javlonni ushlab berasan. Yo'q aka. Men u bilan boshqa ko'rishib o'tirmayman. Bu nima deganing, Sultan? Men Javlon bilan temani yopdim aka. Ha, balki seni temang yopilgandir. Lekin meni temam qachonki uni o'ldirsamgina yopiladi. Aka, yo'q. Men bu narsaga aralasha olmayman. Hech qachon odam o'ldirmaganman va bundan keyin ham bunday ishlarni qilmayman. Men hozir narsalarimni yig'ishtirib bu yerdan ketaman va qaytib kelmayman. Yo'q, Sultanchik. Unaqasi ketmaydi. Biz Javlondan qasd olishimiz kerak. Aka, men bu yo'ldan qaytdim. Tavba qildim. Aka, sizga ham maslahatim, o'z vaqtida qayting. Bu yo'lni oxiri hech qachon yaxshilikka olib bormaydi. Javlonni o'ldirib, hech narsaga erisha olmaysiz. Shunchaki qo'lingiz qonga belangani qoladi, xolos. Sen shunaqa deb o'ylaysan. Sultan menga yordam berishing kerak uka. Javlondan qasd olishim shart. Yo'q aka, men unday qilmayman. To'xta. Sen bilan biz bitta kemadamiz. Aka, iltimos, meni yo'limni to'smang. Men bu yo'ldan qaytganman. Endi meni Javlon ham boshqasi ham hech kim qiziqtirmaydi. Omon bo'ling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nega meni taqib qo'yib yuribsiz, dada? O'zing nima qilib yuribsan bu yerda? Bo'ldi, dada, boshqa bu uyga qaytib kelmayman. Bo'ldimi? Ko'nglingiz to'ldimi? Gapni aylantirma. Bu kvartira o'zi senda qanaqa paydo bo'lib qoldi? Dada, yana boshladingizmi? Nimaga hamma narsani mendan yashirasan? Men sizdan hech narsani yashirganim yo'q, dada. Ko'zimga qarab gapir, bola. Hech narsani yashirmadim, dada. Demak, yashirmayapsan, to'g'rimi? Dada, bo'ldi, yetar. Meni yosh bolaga o'xshab tergashlaringiz jonimga tegib ketdi. Nima qilsam meni tinch qo'yasiz? Ha? Uylanasan. Kimga? Xullas, Sultan, men bir qizni otasi bilan kelishib qo'ydim. O'sha qizga uylanasan. Dada, men axir... Jim bo'l, bola. Faqat men aytgan qizga uylanasan. Tamom va salom. Boshqa qizlar haqida umuman o'ylab o'tirma.
dada. O kız menge yokuş kere. Men o kız hakkı da bilişim kere. Siz açatken kız kim? Tanımasam, bilmasam. Görüşken de tanış olası. Yo dada, görüşmeyim ben. Yo deyiz ki endiki hiç bolu. Men hammasını keliş buldum. Dada, men sizi umuma çünmeyemem. Boldu kal. Görüşesem, başka ilacın yok. Unda oldindan aytib qo'y dedi. Ko'rishaman. Lekin u qizga uylanmayman baribir. Sen avval qizni ko'r. Menga javobini keyin aytasan. Meni javobim aniq dedi. Boraman. Siz o'g'limga yoqmabdi deb aytasiz. Bo'pti, oldindan xulosa chiqarib boshimni qotirmagin. Avval ko'rishchi. Xo'p. Qayerda ko'rishaman u qiz bilan? İsmi nima, raqami necha? Aytib qo'y dedi. Kutib o'tirishga meni vaqtim yo'q. Raqami menda yo'q. Ismini o'zidan so'raysa. Keyin Anhor Lokomotiv parkdagi mustda uchrashasizlar. Bo'pti. Lekin aytib qo'y dedi. Barbar o'qizga men uylanmayman. Sir. O'zi shu yetmay turdi. Ko'tar sen-chi Dilnoza. Dadam men hozir. Qayerga ketyapsan? Dugonam bilan gaplashgani. Qaysi dugoning? Siz tanimaysiz. Qani bu yoqqa olchi telefonni? Yo, bo'ldi dada. Gaplashishim shart emas, hozir ishdaman-u, to'g'rimi? Mendan nimandir yashirayapsanmi? Yo, dada, nimani yashiraman? Hammasi yaxshi. Tushunarli. Xullas, hozir sen ishini qo'ygin. Men yigitning otasi bilan gaplashib bo'lganman. Hozir ishingni to'xtatganda uchrashuvga bor. Dada, nima deganingiz bu? Qizim, agar gapimni ikki qiladigan bo'lsang, men sendan rozi bo'lmayman. Dada, kim u yigit? Men o'zingni qiynama bola. Baribir fikrimni o'zgartira olmaysan. Xullas hozir chiqasan. Anhor Lokomotiv parkiga borasan. Ko'prikning oldida seni o'sha yigit kutib turadi. Agar bormasang, otasini oldida boshimni yerga egib qo'yasan. Endi bor. Yigit seni kutib qolmasin. Dada. Mo'ldir azam. To'g'ri baroqal. Hmm.
Alo. Alo. Dilnoza qayerdasiz? Men ishdan chiqqandim. Dilnoza, xullas siz bilan bitta masalada jiddiy gaplashib olishimiz kerak. Bugun ko'rishsak bo'ladimi? Hozir men ish bilan bir joyga ketayotgandim. Tushunarli. O'sha uchun hozir ko'risha olmaymiz. Meni ham ozgina ishlarim bor edi. Ishlarimni bitirib sizga qo'ng'iroq qilaman. Qayerda uchrashishimizni aytaman. Xo'p, yaxshi. Men ham hozir borayotgan joyimga tezda borib qaytaman. Yaxshi, unda bo'shab qo'ng'iroq qilasiz. Qayerda ko'rishamiz? Xiyobonda. Xo'p. Bo'pti. Alo. Alo, Baxtiyor. Ha, Otabek. Yaxshimisan? Qayerdasan? Ha, qayerda bo'lardim, ishdaman. Baxtiyor, ishxonangga boryapman. Nega? Nega bo'lardi? Seni olamanda, keyin kafega boramiz. Otabek. Ha. Balki kechki ko'risharmiz. Men hozir ishdaydim. Ey, ish qochib ketmas, do'stim. Bo'l, men yo'lga chiqib oldim. Tezlash. Otabek. Ha. Ishim qop ketadi bu yoqda. Agar sen bilan ko'rishsam. Juda yaxshi-da. O'tirganimizda ish masalasini ham gaplashib olamiz sen bilan. Xullas, gap tamom. Otabek, alo. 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 Ha, dada. Qizim, yaxshimisan? Qayerdasan, qizim? Men endi parkka kirib keldim. Yaxshi. Tezroq borgan qizim. Kuyov kutib qopti. Kuyov? Ha, nima? Dada, men sizni tushunmayapman. Nimaga bunaqa tez qaror qabul qilyapsiz? Axir men... Dilnoza, gapni ko'paytirma, qizim. Hozir borasan, yigit bilan ko'rishasan. Keyin sen bilan gaplashamiz, bo'ptimi? Bo'pti, qizim, beshdaman. Alo, dada. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Siz bu yerda nima qilyapsiz? O'zingiz bu yerda nima qilyapsiz? Men bir ish bilan kelgandim bu yerga. Men ham shunaqaroq. Shunaqaroq deganingiz nimasi? Shu, men ham bir ish bilan kelgandim. Bu yerda qanaqa ishingiz bo'lishi mumkin? O'zingizchi? Yo nima, kimdir bilan uchrashmoqchimisiz? Yo'q. Sal shunaqaroq. Tushunmadim. Kim bilan uchrashib yuribsiz? Dilnoza, xullas buni sizga telefonda tushuntirmoqchi edim. Dabdurustdan dadam bir qizni otasi bilan gaplashibdilar. Uchrashasan o'sha qiz bilan deb qoldilar. Dilnoza, siz xavotir olmang. Men baribir u qizga uylanmayman. Kelishi bilan menga yoqmading deb qaytarib jo'natoraman. Qani o'sha qiz? Bilmayman. Men u qizni umuman tanimayman ham, ko'rmaganman ham. Ishonsangiz, ismini ham bilmayman, raqamini ham bilmayman.
kim keladi, qanaqa qiz keladi, ko'rinishi qanaqa? Dadangiz sizga shu yerga kelgin deganmidilar? Ha, shu yerga keladi degandilar. Tushunmadim. Dilnoza, nimaga kulyapsiz? Yo, o'zim shunchaki. Tushunmadim. To'xtang. Siz hozir mendan hech narsani yashirmayapsizmi? Yo. Shunchaki qiziqib ketyapman. O'sha qiz kim ekan deb. Xullas. Kutdim kelmadi. Kelsa ham baribir unga uylanmayman. Hozir. Bir daqiqa to'xtab turing. Alo, dada? Alo, o'g'lim. Aytgan qizingiz kelmadi-ku? Kelib qoladi. Xullas, men kutyapman. Kelsa ham baribir befoyda. Uylanmayman u qizga, dada. Kelmadimi? Yo'q, kelmadi. Mayli, kutib tur. Kelib qoladi. Dada? Alo. Xullas, kelmayapti. Jonga tegdi. Ketaveramizmi? Yo'q. Men uchrashuvga chiqqanman. Ketolmayman, afsuski. Nima? Meni uchrashuvim bor. Kim bilan uchrashuvga chiqqandingiz? Hali ham tushunmadingizmi? Yo'q, nimani? Siz bilan-da. Men bilan? Hazillashyapsizmi? Baxtiyor aka va dadam bizni ustimizdan hazil qilishdimi hozir? Alo, dada? O'g'lim, keldimi qiz, ko'rdingmi? Ha, ko'rdim. Nima qilamiz, bekor qilamiz bunda? Ha, yo, dada. Aslo bekor qilmaymiz. Ha, barakalla. Men roziman, dada. Yaxshi, o'g'lim. O'ylab ko'r, lekin bola. Yo, dada, o'ylab ko'rdim. Bekor qilmaymiz. Yaxshi. Uyga qaytgandan keyin gaplashamiz qolganini, maylimi? Xo'p, dada. Men Baxtiyorni oldidaman. Aha. Dilnozani ko'ylini ol. Hali otasini ham rozi qilish kerak. Xo'p, dada. Xo'sh, do'stim, nima qilamiz endi? Men ham derdim. Sal bundo rasmiyatchilik qilib, sovchilikka borgandi. Amin ham Shohidani chaqiray. Mana bunday kafeda o'tirib hammasini hal qilmaymiz-ku. Xo'p, boramiz do'stim. Opamni boraman. Hamma rasm rusumni o'z joyiga qo'yadilar. Qiziq odatlaring bor, Otabek. Shu ishlarni telefonda gaplashsak bo'lardi-ku. Qancha ishim qolib ketdi. Namuncha ishing tor bo'lmasa. Ha, endi. Mana bitta masalani hal qilib oldik. Endi ikkinchi masalaga o'tamiz. Xo'sh, klinika tayyor bo'lib qoldi, do'stim. Juda yaxshi. Omadingni bersin. Yo'q, Baxtiyor, unaqasi ketmaydi. Men seni ishimga omad tilashing uchun chaqirganim yo'q. Oldin kelishganimizdek, ishni birga davom ettirishimiz kerak. Bilmadim, Otabek. Hali bir qarorga kelmadim. Do'stim, yo'q deman. Shu klinikaga bosh shifokor o'zing bo'lgin. O'zingni kasbingga qayt. Bilaman, baribir ichingdan qum sesan. To'g'rimi? Qani ketdikmi? Qayerga? Qayerga bo'lardi? Klinikaga. Qani tur, ketdik. Online.
Kel, otur. Arslon qayerda? Tongda chiqib ketgani bo'yicha hali kelgani yo'q, xo'jayim. Shunaqa de. Bu oilasini oldida bo'lsa kerak. Balki. Xullas Bekzod, men bugun klubni Arslonga topshirmoqchiman. Ana u yangi ishni ham Arslonni bo'yniga yuklamoqchiman. Sen nima deysan? Bilmadim, xo'jayim. Siz nima desangiz shu. Men seni fikrimni ma'qullashing uchun chaqirganim yo'q. Men seni o'zingni fikringni eshitmoqchiman. Menga qara, hozircha yonimda eng ishonchli odamlardan sen qolding, xolos. Xo'jayim, demak siz boshqa hech kimga ishonmay qo'yganmisiz? Shunday desam bo'ladi. Mana Shodmonni ko'rding qilgan ishini. Shodmonning ishi men uchun biroz shubhali, xo'jayim. Ya'ni? Siz unga klubni berdingiz. Umumiy doliga sherik bo'ldingiz. Xo'sh. Lekin uni sizga qilgan xiyonati biroz shubhali. Men aytmoqchimanki, Shodmon o'z fikri bilan emas. Xo'sh. Biroq uni qistovi bilan harakat qilganga o'xshaydi. Javlonmi? Menga ham shunaqa fikr kelgandi. Lekin o'sha tunda Javlonning ofisidagi yigitlarni o'limi fikrimni biroz chalkashtirib yubordi. Agar Shodmon aka Javlon bilan ishlagan bo'lsa va Shodmon Javlonni klubda ekanligini bilib turib, ofisga borishi aqlga sig'maydi. Unda kim Javlonga suiqasd qilmoqchi bo'ldi? Mana shu savol meni ham o'ylantirayapti, xo'jayim. Unda bundoq qilamiz, Bekzod. Xo'sh, sen Javlonning ofisiga bor. U yerdagi vaziyatni o'rgan. Kameralarni yaxshilab tekshir. Javlonning gapida ham ishonch yo'q. Agar u kamerada Shodmon tushganida darhol isbot sifatida videoni bizga olib kelgan bo'lardi. Tushundim, xo'jayim. Men shu yerda bo'laman. Qani, bajar. Men vaziyatni bilib keyin qaytaman. Yaxshi. Xo'p. Siz ko'yningizni xotirjam qiling. Bu oxirgi talabim. Agar siz bugunoq yer teshardni o'ldirsangiz, erkakcha gap. Men sizni qizingizni qaytaraman. Menga sizni ofisingizdagi o'sha tunda bo'lgan qotillikni videolari kerak. U video nima qilasin? Tekshirishim kerak. Siz albatta singlisini operatsiyasiga chet eldan doktor chaqirtiraman. Birgalikda operatsiya qilamiz degan ekansiz. Ha? Shunaqa fikrim bor. Juda yaxshi o'ylabsiz, aka. Siz bilan hali alohida gaplashamiz. Men nima qildim, aybimmi? Aslon menga Mardonni o'ldirdim deganda yolg'on gapiribdi. Siz esa videolarni yashirganingiz uchun javob berasiz hali xo'jayinning oldida. Bekzod, sen noto'g'ri o'ylayapsan, Bekzod. Menga qara, Mardon. Ey, men bilan o'ynashma, bola. Javlon, bolang sen uchun muhim bo'lsa, Mubinani menga topshirasan. Agar muhim bo'lmasa, men ham juda ham shafqatsiz insonman.